Xabar berib borayotganimizdek, joriy yilning 24-oktyabrda bo'lib o'tadigan muhim siyosiy jarayon, prezident saylovi arafasida siyosiy partiyalardan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlar joylarda saylovchilar bilan uchrashuvlar o'tkazmoqda. Jumladan, tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Shavkat Mirziyoyev Sirdaryo viloyatida bo'lib saylovchilar bilan uchrashdi. Bugün Sirdaryo tizimli islohotlar natijasida tobora sanoatlashib bormoqda. Hududda tadbirkorlik rivojlanyapti. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod Shavkat Mirziyoyev viloyatga tashrifi chog'ida dastlab Sirdaryo tumanidagi Sirdaryo Megalux qo'shma korxonasi faoliyati bilan tanishdi. O'tgan yili bu yerda polipropilendan katta sig'imli qoplar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan edi. Yumshoq konteyner deb ataluvchi bu qoplar 500 kilogramdan 5000 kilogramgacha yuk ko'taradi. Ularga ishlab chiqarish, savdo, qishloq xo'jaligi, logistika kabi ko'plab sohalarda talab yuqori. Korxona yiliga 132 million dona mana shunday mahsulot tayyorlash quvvatiga ega. 7 ta korpusdan iborat ulkan korxona izchil rivojlanib bormoqda. Joriy yil may oyida 2 qavatli plyonka tayyorlash yo'lga qo'yildi. Yaqin oylarda stretch plyonka va span bond texnologiyasi asosida noto'qima mato ishlab chiqarish boshlanadi. Hozirda korxonada 2000 dan ortiq kishi ish bilan ta'minlangan. Mazkur loyihalar to'liq quvvatga chiqqach, ish o'rinlari 5000 taga yetadi. Bu yerda istiqboldagi loyihalar haqida ham ma'lumot berildi. Muloqotda loyihalarning iqtisodiy samaradorligi bilan birga ijtimoiy jihatiga ham alohida e'tibor qaratish zarurligi ta'kidlandi. Bu mahsulotlarning xom ashyosi o'zimizda, ona zaminimizda. Bundan aql bilan foydalanib, narx va sifat mutanosibligi ta'minlansa, mahsulotlarimiz raqobatbardosh bo'ladi. Faqat iqtisodiy emas, iqtisodiy ijtimoiy loyihalar qilish kerak. Tadbirkor ham daromad topsin, odamlar ham, dedi Shavkat Mirziyoyev. Sirdaryo tumanining Shirin mahallasidagi Doniyor Yo'ldoshev xonadoni obod hovlilardan biri. 10 sotix tomorqada mevali va manzarali daraxtlar, sabzavotlar ekilgan. 30 bosh nasllik kurka boqilib, bir yilda 25 million so'mgacha qo'shimcha daromad olinmoqda. Keyingi manzil shu xonadon bo'ldi. Samimiy muloqotda bu sayi harakatlar ma'qullanib, mana shunday obod xonadonlarni ko'paytirish kerakligi ta'kidlandi. Sirdaryoga kelishimning eng katta maqsadi bir tahlil qilib qilgan ishlarimizni tanqidiy ko'rib, odamlarga yana nimalar kerak, nimalarga e'tibor berishimiz kerak, shu inson qadri deganimizda shu oddiy odamni og'irini yengil qilish, shu umidiga umid qo'shilish, niyatiga niyatlar qo'shilish nuqtai nazaridan kelib, shu muammolarni eshitsam, yechimini tezroq topsam deb harakatda yuribmiz. Kelgusi 5 yillikka ham qanday reja qilsakki, Sirdaryoni umuman shu sanoatini rivojlantirib, jon boshiga daromadini ko'paytirish. Mani maqsadim shu odamni o'zini bilimli qilsak, aqlli qilsak, yo'lni topa oladi. O'zimizni tariximizga munosib bo'lib ish qilsak, biz hech qachon kam bo'lmaymiz. Yurtimiz hamisha tinch totuvli bo'lsin. Siz hamisha sog'-salomat bo'ling. Rahmat. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod Shavkat Mirziyoyev shundan so'ng Sirdaryo viloyati saylovchilari bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvni nomzodning ishonchli vakili Pokiza Ahmedjonova ochdi. Mazkur muloqot viloyatning barcha tumanlaridagi studiyalarga onlayn tarzda to'g'ridan-to'g'ri bog'landi. O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Shavkat Mirziyoyev o'zining saylovoldi dasturi yuzasidan ma'ruza qildi. O'tgan 5 yilda viloyatda mahalliy sanoat mahsuloti ishlab qarish va xizmat ko'rsatish hajmlari qariyb 2 barobarga oshgan. Viloyatga jalb qilingan sarmoyalar hajmi 3.5 barobar, to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar esa 9 barobarga o'sgan. Asosiy e'tibor mavjud muammolarni hal etish, viloyatni barcha sohalar bo'yicha rivojlantirish va aholi hayotini yaxshilash masalalariga qaratildi. Shu maqsadda nomzod tomonidan 5 yillik dastur loyihasi ishlab chiqilgan. Xususan qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqarish hajmini 2 barobarga oshirish mo'ljallangan. Bunga foydalanishdan chiqqan yerlarni o'zlashtirish, melioratsiyani yaxshilash, urug'chilik, baliqchilik, chorvachilik va anor yetishtirishni rivojlantirish orqali erishilishi aytildi. Viloyatda sanoat ravnaqi, yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar ishlab chiqarish uchun imkoniyatlar ko'p. Shuning uchun har bir tumanda loyiha guruhi tashkil etilib, driver sohalardagi loyihalar moliyalashtirilishi ko'zda tutilgan. Umuman olganda viloyatda driver bo'lgan energetika, kimyo, to'qimachilik, qurilish materiallari, farmatsevtika va boshqa tarmoqlarda kelgusi 5 yilda 5 milliard dollar, 2000 ta investitsiya loyihalari amalga oshirilib, qo'shimcha 60 000 ta doimiy ish o'rni yaratiladi. 5 milliard dollarlik 2000 ta loyiha tayyor. Endi bu loyihalarni kimga beramiz? Sirdaryoni qaysi tadbirkori sherik bo'ladi? Bir tadbirkor chiqib menga aytdi. Janob prezident dedi, 3 yilda mani abarotim 80 million dollar. Tasavvur qilinglar, 8 million summamiz bo'lmasdi.
80 milyon dolardan gapiryapti. Faqat va faqat yo'limiz tadbirkorlik. Xudo xolasa qancha birga ishlasak shunday qarorlar qabul qilamizki, erkinlashtirish. Xalq boy bo'lsa, davlat boy bo'ladi. Xalq boy bo'lmasa, davlat hech qachon boy bo'lmagan hech qaysi davlatda. Viloyatning har bir tumanida 100 ta tadbirkor har yili tanlab olinadi. Raqobat bardosh bo'lgan lokomotiv tadbirkorlarga aylantiramiz. Shavkat Mirziyoyev uy-joy qurish, yo'l transport va muhandislik infratuzilmasini rivojlantirish borasidagi vazifalarga ham atroflicha to'xtaldi. Dasturda viloyatni Tojikiston orqali Farg'ona vodiysi bilan bog'lovchi tranzit avtobus yo'nalishlari yo'lga qo'yilishi ham belgilangan. Ta'lim, sog'liqni saqlash sohalaridagi rejalar ham bayon qilindi. Yangi O'zbekistonni barpo etish, olib borilayotgan islohotlarimizning samaradorligini oshirish uchun bugun bizga ma'rifatli boshqaruv, ilm-fan va adolatli qonunlarga asoslangan oqilona va samarali boshqaruv kerak. Endi odamlar dardiga beparvo bo'lgan, aytganim aytgan, deganim degan qabilda ishlaydigan rahbarlarni xalq ham, hayot ham qabul qilmaydi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Nomzod o'z dasturidagi rejalarni amalga oshirish uchun barcha imkoniyatlar borligi, bunda mehnatsevar sirdaryoliklar ishonchiga suyanishini ta'kidladi. Uchrashuvda partiya vakillari, mehnat faxriylari, yoshlar so'zga chiqib, prezidentlik saylovida Shavkat Mirziyoyevning nomzodini qo'llab-quvvatlashlarini aytishdi va boshqalarni ham shunga da'vat etdilar. Guliston shahridagi Yangi hayot mahallasida 2019-2020 yillarda 14 ta ko'p qavatli uy qurilgan. Bugungi kunda yana 7 ta 9 qavatli uy qurilishi boshlangan. Ulardagi 504 ta xonadondan 100 tasi kam ta'minlangan oilalarga imtiyozli ravishda beriladi. Tanishuv chog'ida yangi mavzeda xizmatlarni ko'paytirish, tadbirkorlik subyektlarini tashkil etib, bu yerda yashovchilarni ish bilan ta'minlash muhimligi ta'kidlandi. Kambag'allikni qisqartirishning eng asosiy omillari boshpana va ish joyi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Bu maqsadlar uchun katta imkoniyatlar berilyapti. Bu yildan boshlab ipoteka krediti bo'yicha moliyaviy resurslardan yetishmovchilik va cheklovlar bo'lmaydi deb e'lon qilingan. Shundan foydalanib tadbirkorlar ishtirokida ko'p uylar qurish mumkin. Shu yerda mahalla nuroniylari bilan samimiy muloqot bo'ldi. Nuroniylar viloyatda ro'y berayotgan o'zgarishlar, yoshlar tarbiyasi haqida o'z fikrlarini bildirishdi. Guliston shahrida tadbirkorlar va hunarmandlar markazi qurilmoqda. U tashrifning keyingi manzili bo'ldi. Yangi maskanda tadbirkorlikka qiziqqan insonlarga huquqiy maslahatlar berib, biznesini boshlashlariga ko'maklashish, yoshlarga hunar o'rgatish yo'lga qo'yiladi. Mahsulotlar ko'rgazmalari o'tkaziladi. Markaz Do'stlik kanali bo'yida joylashgani unga yanada fayz bergan. Hudud obodonlashtirilib, so'lim xiyobon tashkil etilgan. Manzarali daraxtlar ekilgan, piyodalar va velosiped yo'laklari, favoralar barpo etilgan. O'rindiqlar yoniga kitob javonlari ham qo'yilgan. Umuman aytganda bu yer nafaqat biznes, balki madaniyat, turizm maskaniga ham aylanadi. Shavkat Mirziyoyev shu yerda ommaviy axborot vositalari vakillari bilan muloqot qildi.